Uy talashgan qiz. Alo, assalomu alaykum xola, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. O'zing yaxshimisan, barchi? Uydagilar yaxshimi? Rahmat, hamma yaxshi, Xudoga shukr. Og'ir bo'lmasa yuribsanmi? Xola, sendan bir xabar olay deb telefon qilgan. Rahmat xolajon. O'zingizchi, to'yni qachonga belgilayapsiz? Ha, endi vaziyatga qaraymiz qizim. O'zingda nima gaplar? Qiynalmayapsanmi? Yo'q. Rahmat xolajon. O'tgan kuni yeringni ko'rgandim. Juda tushkun holatda turgan ekan. Xijolat bo'lmasin deb indamay o'tib ketdim. Nimasini aytasiz xola? Jonimga tepib ketdi shu ijarada yashash. Ozgina to'lovimiz kechikkanda uyni egasi kelib janjal qildi. Hozir odamlardachi insof qolmagan. Har doim ham sharoitimiz bo'lavermaydi-yu. Tushunsa bo'ladi-ku. Ha, endi nimasini aytasiz? Menga qara. Ana o'zi bekor turgandi. O'sha yerda yashasanglar bo'lmaydimi? Ukalaring o'zi bilan o'zi ovora. Chang bosib yotaveradimi? Dadangga aytib bersin. Ha. Xola, to'g'ri aytasiz. Xayolimga ham kelmabdi. Lekin berarmikinlar? Dabdurustdan so'rashga odam xijolat bo'ladi. O'zlaridan bilib, o'sha uyda yashab tursanglar, desalar bo'ladi-yu. Beradi, nimaga bermaydi? Nima, boshiga yostiq qo'yadimi? Nima, sen begonamisan? So'rayver, bo'lmasa sotib yuboradi. Nima? Qulog'imga chalinganday bo'lgandi. Biror to'kinga xatla beradi. Qaysi ukamga berarkanlar? Men sen qurib qolasan. Men ko'chada sarson bo'lib yuraveramanmi? Hech ham anoy emasman. Tayyor uyni ukamga berib qo'ymayman. Uni uyi bor. Qani, bittasi o'sha uyga ko'zini olaytirsin-chi? Shuni aytaman-da. Ulardan ko'ra sizlarga ko'proq kerak. Xola, to'g'ri aytasiz. Ertagayoq borib so'rayman. Oying orqali so'rattirgin. Pochchamni fe'lini juda ham yaxshi bilaman. G'ash kelib qolmasin yana. To'g'ri. Yaxshi aytdingiz, xolajon. Rahmat sizga. Mayli, tinch bo'lgin deyman-da. Kuyovingizni ham boshlarini biroz og'ritar ekanman-da. Meni yomon ko'rib qolmasin. Xola, siz xavotir olmang. Sizni umuman aralashtirmayman, xo'p? Mayli, xolajon, yaxshi qoling. Mayli, yaxshi o'tirgin, salom aytgin. Xo'p, xo'p. Mayli, men ketdim ishga. O'zingni ehtiyot qilgin. Xo'p. Bugun vaqtliroq kelasiz? Tinchlikmi, nima gap? Nima esingizdan chiqdimi? Dadamni ko'rgani boramiz. O'zi yaqinda bordik-ku. Yana borsak g'alati emasmi? O'ylashmasa yana kuyovim ha deb kelaverar ekan deb. Nima? Dadam biror marta shunaqa o'ylaganmi-la? Mana ikkita o'g'illari, biri ketib, biri kelib yotibdi. Men ham qiz bo'lib borsam nima qilibdi? Qo'ygin. Bugun bormay qo'ya qolaylik. Aytarlik sababam yo'q-ku. Bayram arafasi bo'lsa ham mayli edi. Bizni borganimiz o'zi bayram. Xo'p deng, borib kelaylik. Xo'p. O'zi bilmadim, shu otangni uyida oy topganmisan? Shunaqa oy topganman. O'zingizga ma'lum. Ikkala kelin ham chiqib ketgan. Bittasi o'qish bilan ovora, bittasi ishi bilan ovora. Ota-onamdan qiz bo'lib ularni holdan xabar olib turishim kerak-ku. Maylimi? Ko'ramiz. Mayli, yaxshi boring. Mayli, yaxshi o'tir. Bu
Onların ki yerleriz yaxşı bopdi. Sizlərini korup, ana oycağınız bilen rosa kuvandik. Rahmat dede. Kızızı şu yerge kegesi kele verat da karay. Bemalol oğlum, bitti bitti kızım bosa kele uriyler. Eşigimiz daim sizler için açık. Rahmat. Ay şunu aytin. Daim. Bor ilik desem koy ulanı biz otaq miylik deydiler. Voy. Kelinlaringizni qarasiyam ko'rinmayaptimi? Nimaga unaqa deysan qizim? Kelib ketib turishibdi. Xudoga shukr. Bemalol kelaveringlar bolalarim. Bizlarni hech qachon bezovta qilmaysizlar. Ukalaring ham kelib ketishyapti. Rahmat. Ko'ryapman dada. Kelinlaringiz kelib turishganini. Kelib bir bundoq xizmatingizni qilmaydimi? Kızım, nega unday deysan? O'zing yaxshi bilasan-ku, ularni ham ishi ko'p. Ishini bahona qilmasin, oyi. O'zi shu yerga ko'chib kelish masalasini ham o'ylab turuvdi-ga? Ijarada turisham, jon ketaydi. Qiynalib qoldik. Haligi biz Mayli, sizlar o'tirib turinglar gaplashib. Men bir oshxonaga chiqay. Dasturxonga u narsa olib kelay. Xo'pmi, dadasi? Gaplashib o'tiringlar. Oyjon, men sizga o'zim qarashaman, ha dada? Ha, yo'q, o'zim qilaman. Oyi, nima deysiz taklifimga? Bilmadim endi, otayning fikri qanaqa. Oyi, baribir hech kim yashamayapti-ku, bekor turibdi. Kulfosib qo'ygansizlar. Shuni bizga bersanglar yashab turardik. Ro'zg'orga ham ozgina yordam bo'larmidi? O'zingizlarni xayolingizga ham kelmaydi-ya, oyi. Jon qizim, ijarada turibsizlar. Shu uyni sizlarga bera qolaylik demaysizlar-ya? Nega meni ayblaysan? Dab durustan bir narsa deysham qiyin qizim. Dadangni bilasan-ku, bunaqa narsalardan uzoq yuradi. O'ylab yetti o'lcha bir kesadi. Menga to'g'risini ayt. Ering majburladimi? Yo'q, oyi. Kuyovingizning umuman bu narsaga aloqalari yo'q. Nega bo'lmasam miyanga bu fikr birdaniga kelib qoldi? Oyi, hozir sizga nima dedim? Ijarada yashash jonimga tegdi, oyi, tushunyapsizmi? Oyi, birgina oylik bilan ro'zg'orni eplab bo'larmidi? Oyjon, kuyovingizning ham unaqa maoshlari zo'r emas-ku, o'zingiz bilasiz. Uyni bizaga berasizlar-ya? Qiynalib qoldik. Nimani o'ylab o'tiribsiz? O'zim onasi. Haliga bo'sh turgan uyni qizimizga berish masalasini o'ylab o'tiribman. Aslida men unga boshqa reja qilib qo'ygandim. Shu deyman, qizing ham rosa shoshladi. Bir maslahat qilayam demaydi. Bo'pti, ayting. Tushunadi, farzandingiz-ku. Men o'ylab qoldim onasi. Yoki shu kuyov qizimizni yo'lga solmayaptimi-kan? Qizimizdan unchalik keskin fikrlar chiqishi qiyin. Buni o'zing ham bilasan-ku onasi. Unday mastur dadasi. Baxtiyor unaqa nazari och yigit emas. Ko'ryapsiz-ku muomalasini. Ha, to'g'ri. Ilohim, shunday bo'lsin. Qara, bu shayton odamni diliga shubha soladi-da. Astag'firulloh, astag'firulloh. Lekin
Şunçadan beri tinçkine indeme kiletken de. Uyam, este yoğdu. Bilesen ki. Uy bulsa tamir talep. Yıkıl ha, yıkıl edip durdu. Bırak yaşaydı yan, hağlatıyam yok. Bilmesem indi dadası. Bülaniyem icarada turu uğruşke, pul tulu uğruşke madara kalmadı da. Narhlaniyem bilesiz, palan pul deyişedi. Ay mı ay tez tez geledi, ey asammaz dadası. Doğru etesan, doğru etesan. Mayli kub uyla uğurmayın, bir gep bular. Karnizem aç kagendir, men avukat ki karay. Ha, uylamayın, uylamayın. Hamması yakşı buladı. Tinchlikmi? Nega hadeb telefonga tikilyapsan? O'zim shunchaki. Sizga bir narsa aytmoqchi edim. Nima? Meni dadamga aytgan taklifim sizga yoqdimi? Oyimlarni hamchi miyalarini qizdirib keldim. Tushunmadim. Shuni nima qilasan so'rab? Ko'chada yashamayapmiz-ku. Uyimiz bor. Shumi uy? Ha nima qildi? Har ikki kuni birida egasi kelib tekshirib ketadi. Bilib qo'ying. Birovnikida o'ylab o'tirasan. O'zingnikida o'ynab o'tirasan deyishgan. Har qalay ota-onamning uyi. Birorta ukamga berib yubormaslaridan o'zimiz borib yashaylik deyman-da. Aytdim nimaga ha deb otasining uyiga boryapti deb darding shu ekan-da. Ha, shu nima bo'pti? Siz o'ylayapman. Men o'ylama. O'zing bilasan axir. Uyolaylik deb pul yig'yapman. Sen esa meni dadangga yomon ko'rsatib, uy so'rab yuribsan. Nega dadam yomon ko'radilar? Men so'rayotganimni biladilar. Sizni xabaringiz yo'ligini ham aytdim. Umuman so'rab o'tirmagin. Nimaga so'ramayman? Ish joyingiz uzoqda bo'lsa. Mashinangiz buzilib necha marta kechga qoldingiz? Sal qoldi-ya, ishdan ham bo'shatib yuborishardi. Uyimiz yaqinroq bo'lgan yaxshi-ku, ha? Kerak emas. Bu meni muammolarim. Sen aralashma. Bu toplayotgan pulingiz ming yilda ham uyga loyiq bo'lmaydi. Shuni tushunyapsizmi? Qachon uy olamiz, qachon ko'ksimizga oftob tegadi? Men beganada emas, o'zimni otamdan so'rayapman. Otang bo'lsa ham so'rama. Xudo xohlasa olamiz, oz qoldi. Bu maoshga olasiz. Ha deb ijara puli to'lavermasdan muammolarni hal qilib, tezroq o'zimizni o'nglab olaylik deyapman-da. Meni ham jon kuydirishga haqqim bor-ku, to'g'rimi? Bitta sizga tashab qo'ymayman-u. O'sha to'lanayotgan 300 dollarni to'plasak, keyin uy olamiz. Ungacha tayyor uyda yashab tursak nima qipti? Qo'ygin, kerak emas. Bilaman, jon kuydiryapsan, kerak emas. Lekin ichki yo'q degan nomni ko'tarib yura olmayman. Uyimdagilar nima deyshadi? Kim nima desa deyavermaydimi? Bugun gapirishadi, ertaga gapirishadi. Keyin tinchib ketishadi. Siz bu yog'ini menga qo'yib bering. Hammasini o'zim tushuntirib, vaziyatni tushuntiraman. Xotir olmaysiz. Xo'p. Oling, choyingizni iching. Oyi, dadamning yana qanaqa rejalari bor? Bitta uy ekan-u. Shuni kuyovlariga bersalar davlatlari kamayib qoladimi? Siz ham tushuntirmadingizmi, oyijon? Meni boshqa rejam bor degandan keyin dadangga nima deyman? Ukamga bermoqchilar-ya? Aniq bilaman. O'shalarni bittasiga beradilar o'sha uyni. Oyi, meni ahvolimni ko'rib turibdilar-yu, ijarada yashasam. Bo'ldi endi. Dadang qanday qarorga kelsa, endi shuda qizim.
bitti oyunu deb janjallashib yurasanmi endi? Erimni hozir uy olishga sharoiti yo'q. Oyisi kasal. Ro'zg'ordan orttirib biror narsa ola olmayapmiz. Shunaqa paytda bizni qo'llasalar bo'ladi-yu, yuzlarini burmasdan. Sekin gapir. Dadang qachon yuzini burdi qizim? Muncha hovliqmasang, gapni hammasini ering o'rgatdimi senga? Muncha erim gapishib oldingiz, oyi. Men o'zim uchun so'rayapman. Sizlar axir meni ota-onam sizlar-ku. Sal bo'lsa ham meni o'ylanglar. Hoy qiz, ko'p ham tilingga erk beraverma. Uyingizdan quvib solasizmi? Xo'p. Ukalarimga atagan bo'lsanglar, qaysi keliniz kelib sizni xizmatingizni qilib yuribdi? Ularni qaysi karomat uchun bermoqchisizlar uyni? Oyi, umuman adolat qilmayapsizlar. Bo'ldi, bas qiling. Senga kim aytdi ukalaringga beradi deb kim? Kimdir aytishi shart emas. O'zi ma'lum-ku. Menga bermaganingizdan keyin bittasiga berasizlar-da. Voy tovba. Voy voy. Mayli oyi, men ketdim. Hozir dading tushadi, biroz o'tir, choy poy ich. Yo'q. Ishim bor, siz dadamga yaxshilab tushuntiring, xo'pmi? Men ketdim oyijon, yaxshi o'tiring. Tovba. İyi. Assalomu alaykum. Opa yaxshimisiz? Va alaykum assalom, yaxshi, rahmat. Nega bu yerda turibsiz? Yuring ichkariga. Yo'q, shoshayapman. Seni kutib turuvdim. Xo'p, uyga kiraylik opa, bafurja gaplashamiz. Shoshayapman dedim-ku. Ikki og'iz gapim bor, keyin ketaman. Xo'p, quloqim sizda. Dadam, senga hech narsa demadilarmi? Yo'q, nima deyishlari kerak? Ozodbekkachi? Bilmasam, indamadilar-ku. Xullas, men eski uyimizga ko'chib o'tmoqchiman. Xo'p. Sizlar tag'in ko'z tikib yurmanglar, xo'pmi? Ahvolimizni bilasan. Sizlarga o'xshab, o'zimiz uyimizda yashamaymiz. Qiynalib ketdim. Nimalar deyapsiz, opa? Men uy haqida hali o'ylaganim ham yo'q. Pochcham nima deyaptilar? Rozilarmi axir? Bunisi bilan sening ishing bo'lmasin. Uyga ko'chib o'tmoqchimiz. Opa, bundan ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. Men hali o'zimga yangi uy olaman. Agar sizga yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, qo'ldan kelgancha ko'maklashaman, opajon. Rahmat, ukajon. Pochcham maoshlari yaxshi emasmi, opa? Ey, gapirma. Uyga pul yig'yapti. Falon pulga uy sotib olgungacha ishdan bo'shab qolmasa bo'ldi. Har kuni kechikib keladilar. O'sha eski uyimiz ishxonalarga yaqin edi-da. Opa, siz xavotir olmang. Agar o'sha uyni dadam sizlarga bersalar, biz rozimiz. Rahmat ukajon. Ha, bu yerda turishingizni qarang. Yuring. Ko'chadan qaytib ketmang, opa, uyga kiraylik. Yo'q. Boshqa safar o'tiradigan bo'lib kelaman. Mayli, yaxshi o'tiringlar, ukajon. Men ketdim. Bo'pti, opa. Ertagalik ish ro'yxati tayyor. Nimaga xursandsan? Ukam bilan gaplashdim. Hech biri uyga ko'z tikmaydi. Ikkalasi ham menga berishga rozi. Yana shu mashmashami? Ha, shunaqa. Yoqmayaptimi? Men jon kuydirib yugurib yuribman-u. Siz ham sal yordam bering. Shu uygacha ko'chishimizni ozgina shama qilsangiz, dadam ham yo demaydilar. Ta'mirini amallaymiz. O'sha to'layotgan ijara pulimizni sarflaymiz. Yo'q, meni aralashtirma, iltimos. O'zi shunday ham o'ylab yurgan bo'lsalar kerak, kuyovim gijgijlayapti deb. Xayollariga ham kelgani yo'q. Nimaga ha deb bitta gapni qaytaraverasiz? Tushunmay qoldim.
o'zi uy tinchgina turgandi. Qayerdan chiqdi o'zi bu gap? Xuddi birovga berib yuborayotgandek gapirasan. Meni esimda ham yo'q edi o'sha uy. Keyin u dadangni mulki. Dadam fe'lini bilaman. Shartta bironta ukamni nomiga o'tkazib qo'yadi. Shunisidan qo'rqyapman. O'zingdan o'zing fol ochmagin. Kerakmas dedim senga. Bersa berib yuborsinlar. O'zlarining shaxsiy narsasi axir. Sizga yoqyaptimi? Bekordan bekor ijaraga pul to'lab yashash. Shunaqa yashuramizmi? Xo'p, xo'p, bo'ldi. Asabiylashma. O'zingga, bolamizga ziyon yetkazib qo'yasan. O'shaning uchun aytganimni qiling. Mendan birinchi yetib kelibdimi? Otni avvalroq qamchilab qolay debdi-da. Nega u bu yerda o'tiribdi? Bir rejasi bor buni. Qoynahoy xotinchasi jo'natgan buni. Kecha menga boshqacha gap gapirayotdi. Iya. Assalomu alaykum, opa. Siz ham keldingizmi? Va alaykum assalom. Ha, keldim. Yaxshimisan? Yaxshi. Oyim uydami? Yo'q, oyim qo'shnilarnikiga chiqqanlar menimcha. Dadam namoz o'qiyotgan edilar, hozir chiqadilar. Qaysi shamol uchirdi? Tinchlik bilan keldingmi ish qilib? Ha, tinchlik. O'zim shunday oyim bilan dadamni ko'rib ketay degandim. Shu xolosmi ish qilib? Nega qochirim gap qilyapsiz, opa? Tinchlikmi? Tinchlikda. Kecha gaplashib oldik-ku? Ha. Assalomu alaykum, dada. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom. Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, bolalarmi? Ha, qalay? Yaxshi keldingmi, bolam? Keldim, rahmat. Ha, uydagilar, kuyovim hammasi yaxshimi? Hammalari yaxshi. Salom aytvordilar. Rahmat, rahmat. Salomat bo'lsin. O'zing shunday keldingmi yo biron bir yumush bilan keldingmi, bolajonim? Shu, sizni ko'rib ketay degandim-da. Ha, yaxshi, yaxshi. Dadajon, siz o'tirib turing, men choy damlab kelaman. Xo'p. Senda gapim bor, uka, yur. Hozir dedi. Ha. Tinchlikmi, opa? Opa. Nima bo'lsa ham tinchlik bo'lsin-da. Opa, nima gap? Menga qara. Sizlarga uy nimaga kerak? Kecha ko'rishganimizda nima degandik? Yoki ikkiyuzlamachilikka o'tdingmi? Meni hech narsadan xabarim yo'q, opa. Nimalar deyapsiz? Ko'rdingiz-ku, bu haqida dadam og'iz ochmadilar-ku. Qarang-a. Rosa ham bezbet ekansan-a? Og'iz ochishlarini kutib o'tiribsanmi? Kecha gaplaringni eshitib xursand bo'lgandim. Aslida yuzingni men bilmagan tomoni ham bor ekan-a? Nega unday deysiz, opa? Men chin dildan aytyapman. Menga uy kerak emas. Yolg'on gapirma. Sen erkak kishisan, nahot opangga iching achishmaydi. Opa, qo'ying, bahslashmaylik. Sizga yana aytaman. Yana so'rasangiz, yana aytaman. Menga uy kerak emas, uyiga chiqish niyatim yo'q. Bo'ldi. Laqillataman deb o'ylama. Men kusenlarni o'zim katta qilganman. Yaxshi bilaman deb o'ylagandim. Afsus. Xotin quliga aylanib bo'psan-a? Opa, o'zingizdan o'zingiz menga tuhmat qilmang. Men erkak kishiman, bitta gapiraman. Keyin xotin quli ham emasman. O'zingiz-ku, meni eshitishni xohlamayapsiz. Nafaqat meni, hech kimni tushunmayapsiz. Vaziyatni tushuntiray desam, og'zimni ochirmayapsiz. Tushuntirmay qo'ya qol. Kerak emas. Senlarni juda ham yaxshi tushunib bo'ldim. Xotinlaringni ota-onamning xizmatiga qo'ymaysanlar.
Agar nimadir kerak bo'lsa, hozir nozir sizlar. Vijdonim yo'q ekan sizlarda. Ey opa, tushunmasangiz o'zingizga havola. Ey nima deb o'ylaysiz, o'ylayvering. Hey hey, nima bo'layapti? Tinchlikmi? A? Nima bo'ldi? Oyi, buningiz hamma ishi hal qilib qo'yibdi. Siz ham bilib turib indamaganingizni qarang, oyi. Xotinchasi kelmaydi, lekin uyida burab o'tiradi. Bu esa kelib xotini o'rgatgan hamma gapi gapiradi. Shu gaplarni xotining o'rgatdimi? Sekin, sekin. Gapir. Dadang eshitadi, sekin. Eshitsa ursinlar. Farzandlari teng ko'rmasdan ajratganlardan keyin hammasini eshitsinlar. Voy voy ey. Oyi, opamga ayting, bo'lmag'ur gaplarni bas qilsin. Meni umuman eshitmayapti. Bir gapni tushunishni ham xohlamayapti. Qarab turgin. Voy onasi. Seni hali ukamligingga ham qarab o'tirmayman. Hammangga ko'rsatib qo'yaman. Hay, qizim. Shoshma, qizim. Dada. Opa, nima bo'ldi o'zingizlarga? Bemalol o'tirishingizni qarang. Rahmat sizga. Men opa. Sizning bittagina qizingiz bor. O'g'illaringiz o'ziga to'q. Kerak emas o'sha. Yana zo'r uylarda yashaydi. Yana ham o'shalarga ravo ko'ravering. Biz ana bir-birimizda yashirib ish qilmay. Hammamizni teng ko'ring. Hamundoq bir tushuntiribroq gapirgin qizim, tinchlikmi? Namuncha bu jahlotiga minib olgansan? Qizingizni holiga achinmaysiz-a, dada? O'ylaysiz-da, eri buni yo'lga solyapti deb. Bilib oling, erimni bunga umuman aloqasi yo'q. Hey, bo'ldi qiz. Shunchaki o'sha eski uyni bizga bering, bo'ldi. Bo'ldi, bas qil. Otang bilan bunaqa gaplashma, jon qizim. Qanaqa gaplashing, oyi, qanaqa gaplashing? Bo'ldi, bo'ldi. Hali olmadim. Biror narsani vasiyat qilishga erta deysiz-da? Lekin ukamning ko'zlarida hammasini bilib turibman. O'sha eski uyni ikkalasiga bo'lib bermoqchisiz. Qizim. Voy. Umuman insof qilmayapsiz-da. Bo'ldi. Bas. O'chir ovozingni. Otaga ham shunaqa gapiradimi odam? Qizim. Opa. Yaxshi. Rahmat sizlarga. Sizlardan kutganim shu bo'ldi. Senga ham rahmat. Dadasi. Qizingiz gaplariga xafa bo'lmang. Oyi. Bo'ldi, yig'lamasang-chi. O'z ota uyimda xo'rlandim. O'z ukalarim ortimdan pichoq urdi, tushunyapsizmi? O'zimni hech qachon bunaqa taqdirli ahvolda ko'rmagandim. Dadamni nima jin urdi, hayronman. Bo'ldi qilsang-chi. Boshida aytganman o'zi senga. O'sha uyni tinch qo'ygin deb. O'zing olishding. O'zi keyin nimaga asoslanib ukalaringni ayblayapsan? Siz bilmaysiz. Ular sezdirmayapti. Dadam allaqachon ularni nomiga o'tkazib bo'lgan uyni. Ko'nglim sezyapti. Bo'ldi, nima bo'lsa bo'laversin. Berish niyatlari yo'q bo'lsa tamom. Yo'q. O'sha uyni qo'lga kiritmagunimcha tinchimayman. Oxirgacha kurashaman. Kerak bo'lsa ukamni ham ayab o'tirmayman. Unga ortimdan ish qilish qanaqa bo'lishini hali ko'rsatib qo'yaman. Uyatmasmi? Axir dadang tirik bo'lsa, ko'z o'ngida narsa talashib yurasizlarmi? O'zlarini mulki xohlagan odamlarga beradilar. Menchi? Chiqqan qiz chig'irdan tashqarimi? Hamma narsadan mahrummanmi? Barchin, senga nima kerak shu janjal? Nega o'zingni qiynayapsan, asabingni buzyapsan? Oxirgacha boraman. Sizga kerak bo'lmasa, mana menga kerak. Eski bo'lsa ham ijara puli to'lamasdan yashaymiz. O'zi, sen mendan hech so'radingmi? Uyni olgan taqdirda ham qanday qilib ichki yo'q bo'lib boraman? Qo'yavering. Men bir reja tuzib qo'ydim. Agar uy bizniki bo'lsa, sotib yangi uy olamiz. Nima? Alo. Ha, o'rtoq, nima gap?
imzolatı bo'ldingmi tezroq bo'la qol. Hoz shoshmay tur. Kutib turibman seni boyidan beri. Hop, tushibman hop. Alo? Alo, assalomu alaykum, pochcha yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Murodiljon yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat, pochcha yaxshi. Pochcha, kecha opam yaxshi ish qilmadilar-da. Uyga borib, ancha janjal ko'tardilar. A, yo'g'e? Shunga pochcha, opamga umuman gap tushuntira olmayapman. Mendan shubhalanib, ukam ikkalamizni oqibatsizlikda ayblayaptilar. Men ham shu opangizga tushunmay qoldim. Pochcha, siz bilan biz erkak kishimiz. Opamga bir gapirib, tanbeh berasizmi? Biz haqimizda, ota-onam haqida noto'g'ri xayolga bormasinlar. Bo'ldi, Murodjon, o'zim gaplashib qo'yaman. Aslida ham o'sha uy menga kerak emas. Ijarada turgan bo'lsam ham, tinchgina yashaganim yaxshi. Xudo beraman desa hech gap emas. To'g'ri. To'g'ri, pochcha. Men ham shuni aytaman-da. Pochcha, men opam uchun hamma narsaga tayyorman. Yomon ko'rmasizlar. Biz haqimizda yomon xayolga boryaptilar-da. O'zim borib tushuntiray desam, yana janjallashib ketamiz deb qo'rqayapman. O'zingiz tushuntirib qo'ying, pochcha. Xo'p, Murodiljon. Men sizni tushundim. O'zim barcham bilan gaplashib qo'yaman. Siz xavotir olmang. Rahmat, pochcha. Akeling mehmonga. Oshdamlab o'tiramiz. Xo'p, xo'p, rahmat. Bo'pti, xo'p. Uydagilarga salom bering. Xo'p, mayli. Mana. Rahmat. Shuncha gaplar bo'lib ketdi. Indamay jim o'tirishingizga qarang, chol. Qizimiz shu eski qarovsiz o'yini talashib, ukalari bilan yoqalashib yotibdi. Qo'yaver, onasi. Nima bunaqangi holat? Bitta nima bizda bo'lyaptimi? Bu meros, ota davlatini talashish. Tarixdan, eski vaqtlardan bo'lib kelgan narsa. Uni ustiga qizingni fe'lini bilasan. Qachon qarasang talashib, tortishib yuradi. O'g'illarim bilan men o'zim gaplashaman. Hatto kuyovim bilan ham. Bu safar jiddiyroq suhbatlashamiz shekilli. Bilaman, dadasi ko'nglingiz biram keng. Mana qarang, Murodilam opasidan xafa bo'ldi. Barchinni-ku gapirmasangiz ham bo'ladi. Og'zidan bodi kirib shodi chiqyapti. Bo'pti, bo'pti, qo'yaver, bir gap bo'lar. Sen o'zingni qiynama, onasi. Men sekin Baxtiyorjonni oldiga o'tib kelaman. Nima qilasiz uni yonida? Yana urushib netib yurmang. Qizingiz eshitsa xafa bo'ladi. Xavotir olma, hech narsa bo'lmaydi. Men o'zim sekin gaplashib kelaman. Ehtiyot bo'ling, dadasi. Xo'p, xo'p. Bolalarimiz shu darajaga boradi deb o'ylamagandim. Insof bersin. Voy xola, Murodilning 200 lamachiligini bilmabman. Sizning gaplaringizcha to'g'ri chiqdi. Yo'q, voy olmasam. Ukang bunaqa qiladi deb o'ylamadim. Xola, siz ham oyimga qo'ng'iroq qilib qo'ying. Men hozir erimning kelishini kutyapman. Ishdan kesinlar. Borib janjal qilaman. Nima deyman opamga? Esing joyidami? Sen nega aralashyapsan deb urush beradi. Xola, eng boshda turgansiz-ku. Ichimga ham g'ulg'ula solgan o'zingizsiz. Endi oxirgacha turib berasiz. Qo'ygin jiyan, meni aralashtirma. O'zing gaplashaver. O'sha kungi janjalimni ko'rmadingiz. Oyim yuzimga urmaganlarda o'zim bilardim. Alam qilib ketdi. Ukam yonida kaltak edim. Bo'pti, xafa bo'lma. Dadang bilan bafurja gaplashamiz. O'zing ham gaplash. Ajabmas, ko'ngillari yumshab ketsa. Ko'ngillari yumshamaydi. Dadam meni yomon ko'rib qoldilar. Endi o'zim bormayman. Kuyovingiz bilan boramiz. U kishi yonimda tursalar sal dadillashaman. Xo'p, xo'p, shunday qilgin. Biror yo'lini topsa.
Mayli xola, yaxshi qoling. Mayli, yaxshi o'tir. O'zingni ehtiyot qil. Yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. Bugun ancha og'ir kun bo'ldi. Uyingizdan bilinyapti. Dadasi? Ha. Uyga borib kelamiz, xo'p? Siz yonimda dalda bo'lib turasiz. Sen-chi vos-vos bo'lib qolmaganmisan? Yursang ham, tursang ham o'sha uy xayolingda. İçimga o't kirib yoqyapti. O'z uka menga qarshi tushunyapsizmi? Qarang, hatto kichkina ukam telefon ham qilmadi. Bo'ldi, bas. Hech qayerga bormaymiz. Endi siz qolovdingiz yo'limni to'smagan. Ertalabdan beri bitta o'zim bormaydi deb sizni kutib turdim. Yonimda o'tiring. Gapirmasangiz-a, mayli, o'zim gapiraman. Barchin, bormayman deyapman. Peshanam uchi sho'r bo'lmasa, er bo'lib yonimda turmasangiz. Xotinim shu oilam uchun jon kuydiryapti demasangiz, boshimni qaysi devorga o'ray? Men seni eringman. Uyda o'tirasan. Agar otangni uyiga ketsang, qaytib kelma. Men senga hech qayerga bormaysan deyapman. Nima? Meni haydayapsizmi? Qarindoshlarimizni qulog'iga yetib borsa nima bo'ladi? Otasini ko'zi ochiq bo'la turib meros talashyapti demaydimi? Ey, sal bir miyangni ishlatgin. O'zi, eski uyni ta'mirlatib nima qilasan? Falon pulga to'g'irlaysanmi? To'g'irlaymiz. Kerak bo'lsa to'g'irlaymiz. Bor ketaver. O'sha uyga borib o'zing yasha. Siz ham endi qarshi bo'ldingizmi? Ukalarim sizga qo'ng'iroq qilishdimi? Shu paytgacha ko'nglingga qarab keldim. Endi jim o'tir uyda, tushundingmi? Bu sizning gaplaringiz emas. Aytyapman-ku. Bas qil. Meni tushundingmi? Oğlum, ben sizni kuyovim deb emas, oğlum deb qabul qilganman. Qizimni sizga omonat qilib topshirganman. Bilaman, bolam. Sizni barchinning ishidan xabaringiz yo'q. Qizimdan hech narsani ayamayman. Lekin uni yonida siz bor. Sizday ta'minotchisi bor. Men qo'limdan kelgan hamma yordamni sizlarga beraman, bolam. Hech xavotir olmang. Dadam to'g'ri aytdilar. Xonima, erim ikki og'iz gapirsa jim o'tirar ekanmanmi? Qarab tursin, o'zim borib janjal qilaman. Opasini orqasidan ish qilish qanaqa bo'lishini hali ko'rsatib qo'yaman. Voy, ke, qizim, ke. O'zi senga qo'ng'iroq qilaman deb turdim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingmi? Va alaykum assalom. Keling, opa. Endi qizim, kelganing yaxshi bo'ldi. Ha. Bolalarim, bilib qo'yinglar. Ota-ona albatta farzandining baxt kamoli uchun yashaydi. Qizlarni chiqarib, o'g'illarini uylagan bo'lsa ham, ularni o'ylashdan to'xtamaydi. Yaxshiyamki, kuyovim aqlli, tushungan yigit. Shu sen bilib-bilmay sal xunuk ish qilding-da, qizim. Dada, men nima qildim? O'zingiz-ku. Sen jim tur, qizim. Bilaman. Sen oilangni o'ylading. Lekin
Menam boshqa narsani o'ylaganim yo'q, bolajonim. Necha oydan beri mana shu seni tashvishing qiynayapti. Mana shu ijara uydan tezroq chiqib bironta bir yangi uy olishsin deb o'ylayapman. Avval o'zing qara, eski uy bir ahvol bo'lib yotibdi. Seni o'sha yerga ko'chirib qo'yib, men bu uyda tinch yashay olamanmi? Shu narsa seni xayolingga hech bir keldimi? Dada. Men o'ylagandim. Ha, o'ylagansan. Dadamni men bilan ishi yo'q. Hamma narsani ukalarimga beradi deb o'ylagansan. Ukalaring erkak kishi. Bularning rizqi ko'chada. Keyin bular hech qachon meni yonimga uyini bering deb kelmaydi. Men bunaqangi tarbiya qilmaganman. Qani o'g'lim. Opa. Mana bu pul. Oyi. O'zi dadam bilan ikkimiz anchadan beri maslahatlashib yurgandik. Hech vaziyat bo'lmayotgandi-da. Mana endi vaziyatimiz bo'ldi, imkoniyatimiz bo'ldi. O'zi erta bahor uyni ta'mirlatib sizga topshirmoqchi edik o'zimiz. Ana. Siz esa bizni noto'g'ri tushundingiz-da. Oyjon. Qizim, ozgina sabr qila olasanmi? Uyni chiroyli qilib ta'mirlab, seni nomingga o'tkazamiz. Agar shoshmaganingda, senga syurpriz qilmoqchi edik. Dada, oyi, meni kechiringlar. Bilmagandim. Sizlarning dilingizda unaqa yaxshi niyat borligini bilmagandim. Bo'ldi, qizim. Yig'lama. Ukalaring sen uchun qalqon bo'lishadi. Seni hech qachon yolg'iz qo'yishmaydi. To'g'ri. Hatto meni ham dadangni rejasidan xabarim yo'q edi. Hozir eshitib hayron qoldim. Oyjon. Ukajon, mendan xafamisan? Yo'q, opa. Nega unday deysiz? Axir o'z opamdan, jigarimdan xafa bo'lamanmi? Bolalarim, meni bu dunyodan ortmoqlab ketadigan yolg'iz bitta narsa bor xolos. U ham qilgan yaxshi yomon amallarim. Boshqa hech narsani olib keta olmayman. Sizlar ham mendan rozi bo'lsanglar bo'ldi. Ertaga ortimdan janjal qilmasdan tinch yashasanglar shuni o'zi bo'lgani. Dadajon, oyjon, meni kechiringlar. Bo'ldi. Rahmat sizlarga, boringlarga shukr. Jonim qizim.